guldek umrim o'tar oqqan suv kabi. Ba'zan yashash ma'nosini biloldim. Farzandlarim ulg'aydi deb quvonib, inson bo'lib kimga nima qila oldim? Joldiragan ko'zlarga boqoldimmi? Nogoh birov tashvishidan kuloldim. O'tayotgan har daqiqa onimda inson bo'lib kimga nima qila oldim? Mehr izlab mehr topmaganlarga do'st deya dushmanni ko'nglin ololdim. Bu o'tkinchi qolib ketar dunyoda inson bo'lib kimga nima qila oldim? Aldandimmi, xo'rlandimmi bilmadim. Sevdim degan so'zlariga ishondim. Chin yurakdan qadrim qadrlaganni inson bo'lib kimga nima qila oldim? Inson qadri baland dunyolardan ham. Yoshim o'tgan sari buni biloldim. Ozgina mehrimni sizdan qizg'anib inson bo'lib kimga nima qila oldim? Uzr so'ray, ko'nglingizni og'ritsam, bilmay ba'zan yarangizni yuloldim. Qalbingizni tubidan joy topolmay inson bo'lib kimga nima qila oldim? Sizni emas, muhayyoning dardi bu. O'z hayotim taroziga sololdim. Kimni yaxshi, kimni yomon dedim u. Inson bo'lib kimga nima qila oldim?